Assalomu alaykum yurtdoshlar, yana bir reklama rolik tayyorlayotirman. Ko'rktam qishlog'ida, Yangiyer mahallasida sotiladigan Aquaram oynasi bilan tayyor holda bor sotiladigan. 5 jupi bor shunday. Robotcha chiqqan, lekin holati ajoyib. Yana kamchiligi yo'q. Rezinkalari, hamma narsasi bor yana. 4 mashina ishlab turibdilar ishchilar. 1.50 ga 1.20 oynani. Bo'yi 1.50, eni 1.20. 5 tanasi bor shundan, bir xil emas. Ko'rktam qishlog'ida. Bilal, telefon nomerini aytib ber. 88 755 13 85. 88 755 13 85. 13 85, ha? Telefon qilaverasizlar. Ma'lumotlarni egalaridan, pullarni egalaridan kelishib, kelib ko'rib olaverasizlar. Ideal vaj robotchi bo'lsam, holati ajoyib. Telefon qilaverasizlar. Oyna kerak, shunday muhtojlar bo'lsa, shunday robotchi oyna olaman deydigan insonlar bo'lsa, yuvarib, toza joychalar bormi, yuvarib qo'yaverasizlar. Qidirib yurgan odam bo'lsa, ko'rib, murojaat qilib olaveradi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Yangi yillar bilan tabriklaymiz.